Shahlo, bugundan boshlab man sizni yigitingizman. Buni esingizdan chiqarmang hech qachon. Yigitingizman, tushundingizmi? Xo'p. Singlim kechirasiz, soatingiz necha bo'ldi? Voy, nima deyapsiz? Man yigitim bor. Oyi, hadeb telefon qilavermang, ajdanaga tushyapsiz. Bugundan boshlab mani yigitim bor. Yaxshi qiz, yetib keldi, chetga tushasizmi? Menga gap otmang, mani yigitim bor. To'xtang, pulini to'lab keting. Aytyapman, ustiga yigitim bor de. To'g'ri. Tavba qildim. Marhamat, singlim. Rahmat. To'xtang, sdachasini beraman. Yuzdachi kerak emas, chunki mani yigitim bor. Hammaga ayt yigiting borligini. Hamma bildi уже. Sani bir yigiting bo'lmasin ekan. Sen bilmadim, er pering bo'lsam butun dunyoga aytasanmi deyman-da. Ha? Aka, bular kimingiz bo'ladi siz? Qizim bo'ladi, qizcham. Ha, hammaga ayting, yoying, hamma eshitsin siz, ha? Chiqing tashqariga, ko'chaga ham ayting ularga. Aytaman ham. Qancha buni o'zidan? Lola, Lola, shirin so'z, nozik qiz bola, uyalib qolib qochma ko'zlaring.